Hammaga assalomu alaykum. 29 haftalik homilam bilan bugun doktorlardan o'tishga boramiz. Qani, ketdik. Ko'chada havo 40 gradus bo'lgani uchun shunaqa yengil ko'ylak, ya'ni двойка kiyaman. Bo'lmasam pishib qolaman. И o'shanga mos sumka, aksessuarlarni unutmaymiz. Ro'mollarni to'g'irlab, и xursand bo'lib ketamiz. Uydan chiqib ketishim biram qiyin, o'zimga qarayman. Homiladorga ham o'xshamayman deb настроение mni ko'tarib qo'yaman. Qornim pastaligi uchun korset taqishni esdan chiqarishim kerak emas, постоянно taqishim kerak. Lekin shu yerda bitta narsani bildimki, man korsetni noto'g'ri taqyapman. Agar sizlar ham korsetni shunaqa turgan holatda taqayotgan bo'lsanglar, bu judayam yomon ekan. УЗИga bordim. УЗИda hammasi yaxshi chiqdi. Allohga shukur, suvlarimiz ko'payibdi. Ya'ni suv ketishi to'xtagan. И ginekologga очередь da kutdim. Ular ham aytdilar, что man noto'g'ri taqyapman korsetni. Korsetni yotgan holatda taqish kerak ekan, chunki bola pastda и uni qisib qo'yishimiz mumkin. Обед larimni olib, ikkinchi farzandimni ham, Xudo xohlasa, birinchi больница da tug'ish niyatim bor. Analizlarim yaxshi chiqqani uchun xursand bo'lib, bulanish xonalariga bordim. Капельница larimni olishim kerak. Bugun капельница mni 3-kuni. Efir olaman, adashmasam, qon ko'paytirish uchun, gemoglobinni ko'tarish uchun va shunaqa vitaminlar ham yeyapman. Sizlarda homiladorlik qanaqa o'tyapti?